Ötkür'nün öz namlıq tarihi romanının davamını anlatımız. Yaş edik. Uzun səfərgə atlanıb manğandı biz. Endi atqa mingidək bu qaldı ana nəvrimiz. Az edik. Müşkül səfərgə atlanıb çıxandı biz. Endi çoğun karvan ataldı. Qaldırıb çöllərdə iz. Ay bu kunlarda ölüm degan nima qarib tugiga o'xshab qoldi. Tova, uni joziga beshig'i salla o'rab, parigi to'n kiyib olgan tog'dan tulki ishtaligini nima bilay? Uyg'urlarda qushnidan aldaydi. Odamni so'z degan maqol borligi Petr inilarga ma'lum. Ammo el yurtni qo'yib, Urumchiga chiqmaydigan ish edi. Ofatni tugitib, yurtning omonligini saqlash maqsadida 6 sentabr kuni harbiy sud ko'mirni etib tashlashga hukm chiqardi. Qaynasala deb to'g'lash bilan tang 4 nöker kirib Niyoz To'rg'ini qo'llaridan so'rab maqdi. Yiliqi chechi kesilgan ayolmu shu patparaqchilikdan foydalanib o'zini sirtqa oldida qorong'uda ko'zdan g'oyib bo'ldi. Niyoz To'rg'a nökerlar orasida ketib o'tib, Shahzoda xo'jamg'o, yiliqi qozoq qizni akilib bermadim degan bahona bilan odam bolasiga qilmaydigan rasvoligini qildi. Endi Chingan xo'jam nemishqa kayib qolgandi. O'zim topgan balaga nega baray davoga deb yana ko'rdig'inim baxshimamdi deb o'yladi va ishining uchini belib beqish uchun Tursha To'qbegini gapga soldi. Aysa apaqachimas tinchlikmi? Tinchlik. Ordaga kirib turamda. Chingan xo'jam peqirlariga nima deb kayib qolgandi? Bilmayman. Begufkam, shurikim bo'lakchalar yig'ib ketyapti. Har nima bo'lsa, to'la gap qilmaslar. Shuning bilan gap uzildi. Tursha To'begi Niyoz To'rg'ini mum shamlar bilan yo'rtilgan zalga elib kirganda, Shoh Maqsud xayolga cho'mib taxtning oldida mengib yuribdi. Hoshir Tayji bilan Qozibek xo'ja bir chetda qo'l qovushtirib turibdi. Hojar Boqiy yerdan ustun qarmay yukinib o'tiribdi. Niyoz To'rg'a yergacha egilib ta'zim qildi. Shoh Maqsud va Hoshir Tayjilar uni yiliqi holatda ko'rib hong-tong qilishdi. Tursha To'qbegi, Shahzoda xo'jam qiziqchilik qilib ko'ngli jiptikan deb izohladi. Xo'p qipti, dedi Shoh Maqsud. Ondan Niyoz To'rg'ning oldiga etilib kelib ishga qacha soldi-da. Sanza askar boshlab keldim deb tog'chi bulonchilarga qo'ral og'ili keptikan sanda. To'mir yog'ochi bilan qachon gapingni bir qilib olgan? Ita. Niyoz To'rg'a hech nimani tushunolmay o'likda qaytib qoldi. Hoshir Tayji Niyoz To'rg'ning yoqasidan tutib, "Hey, anglayotamsan? Sening akelgan odamlaring to'mir yog'ochiga agishib toqqa qichib ketdi. Endi nima deysan?" Shoh Maqsud "Voy!" deb yerni tepdi. Nökerlar Niyoz To'rg'ini besib, uchqirliq ig'ir paloqlarni ishqa soldi. U birdam oldi tova deb qoqshab, oxiri jim bo'lib qoldi. "Bu xotin taloqni zindonga tashlanglar. Butkul mol-mulki podshohlik qilinsin." 12-bob. Jang oldida. Ya biz dushmanning beshini toshqa urib yanjiymiz, yoki ular bizni shahar sepillariga osidi. Qadimki Eron she'rlaridan Təkcə oyuqları, qaylin kitoblar bilan to'lgan chapqang'ini bir hujirning bog' tarafdagi yo'g'on panjarasi oldida Nushirvon Tayji bilan Nuruz Tamulla kitob o'qishib o'tiribdi. Yangoq yog'ichidan yasalgan naqshlik shira ustida Shayx Saidining qizg'uch ko'ndin ko'rkam muqoviligan Bo'ston nomli mashhur kitobi ochiq turibdi.
dastlabki bahor quyoshning illiq nurlari nefis yoq qog'oz chaplangan panjaradan o'tib, kitob sahifalari ustida nihoyat ro'shan jilva qiladi. Noshirvan tayji sahifalarni pat-pat o'rib, Parischa misralarni shundoq ixtiros bilan o'qiydi-ki, shu topda u o'zini tamoman unutib, xuddi dam selayotgan bir qiyri damdarga o'xshaydi. Bu misralarning uyg'urcha tarjimasi taxminan mundoq edi. Jahondan ketar chog'da Noshirvan bu so'zlarni Hormozga qildi bayon. Hamisha g'ayriblar ko'nglin ovlig'in, o'zingning rohiting ko'zlab yurmagin. Agar rohitingni qilarsan havas, ra'iyat tinch amon kun ko'ralmas. Hojatdan chiqarg'in hamma muhtojni, shular qo'ydi shoh boshiga tojni. Daraxt bo'lsa shoh, xalq yiltiz erur. Bil o'g'lim, yiltildi daraxt ulg'iyur. Al ko'nglini og'ritma, berma zarar. Qurar yiltizing, ranjisa al agar. Qayerda zulm haddidan oshqon ekan, birar lab ichilmaydi kulki bilan. Agar bo'lsa o'tkir tig'in qanchilik, emas tul xotinning bir ohichilik. Eshitmaydisang oxir al qarg'ishin, mudom yaxshilik ayla ol olqishin. Qololmas jahon ichra mangu kishi, faqat qolg'usi yaxshi nomu ishi. Mana taqsir, o'tgan ulug'lar bizga shunda qimmatlik nasihatlarni qoldirib ketgan. Biz bo'lsak dal uning xilofini qilib o'tibmiz. Keyingi avlodlar bizni nima deb qarg'aydikin tong. Yo Rabbim, yo Rabbim. Dedi afsuslangan holda Noshirvan tayji. No'riz tamulla tasalli bermoqchi bo'lib mundoq dedi. Bir shoirning jahon jom kulli ziyi jonga ajal bermaydur palak soqi. Valikin qolg'usidir qilsa xayrat to abad boqiy degan misrolari xotirlarda bo'lsa kerak kim. Janoblari al yurt uchun shuncha yaxshiliklarni qildilar. Haq subhana va taolo o'zlariga o'xshash aziz bandalarga hech qachon qarg'ish keltirmas. Yo'qsa, men alga nima yaxshilik qila oldim? Men faqat bir muncha jinoyatchilarning shohidi, ba'zi joniylarning sheriki bo'lib qilyapman xolos. Abaydulloh Tarxonbekning zamonasida hech bo'lmasa shahar sepili bino bo'lgan. Jungar qalmoqlari qirib tashlagan xalqning o'rniga Turban va Old shahar tarafdan aholi ko'chirib kelib, Qo'mil diyori yangi boshdan obod bo'lishga boshlagan. Masjid, madrasalar bino qilingan. Emin Vang bilan Yusuf Vang tarsa bo'lsa-mu, ularning zamonasida hech bo'lmaganda ichkirdan Qo'mil bilan o'tadigan savdo karvon yo'li asliga keltirilgan. Chog'atay xonlari ordusining xarobasi ustiga hozirgi cho'ng o'rda ta'mir qilingan. Bag'dosh, Oritan bog'lari bino qilingan. Muhammad Beshirvang zamonasida hech bo'lmaganda bir muncha cho'ng bog'lar, madrasa jamialar bino qilingandan tashqari, Xotan, Yakan, Qashqar taraflardan hukumatlar taklif qilinib, Qumulda tibobatchilik rivoj topgan. Mehribon Pujong xotin kishi bo'lsa-mu, himmat shijoatda arlardan ishib, bir muncha savobli ishlarni qilgan. Onun zamonasida ilm irfon yulduzlarimo jilva qilishga boshlagan. Biroq bizning zamonimizda-chi? Bizning zamonimizda jabr zulm va adolatsizlikdan bo'lakni ko'rmadim. Puhroning etiki ko'z yeshi bilan, yurak bo'g'ri zardob bilan to'shib, kishilar o'zi tug'ilib o'sgan yurtidan bezor, yaxshilar xor, yomonlar a'tibor. Yana suv keltirgan xori zo'r, ko'zi chaqqan baxtiyor vassalam. Shu vajidan torpaq yig'iliqida oqqan qonlar texi qurmay turiblar, yana bir yig'iliq qo'pdi.
5 yil ichida 2 qitim yig'ilib qo'pgan zaman qachon bo'pti, ha? Mana endi qumulliqni, musulmonni qirib, qon ustiga qon to'kiladi. Buningga kim aybkor? Mana qarasizlar. Agar bu janigarni och qo'yib, urib so'qib azoblaydigan bo'lsam, meni o'z ko'rib qishimda yotarmidi? Hilg'o odam hayvon chig'idimi, dil azorligini ko'tirmaydi emasmi? Puhrada nima gunoh deyman? No'ruz Tamulla uning gapini tasdiqlab, Paris xalqining 14-asrda yashagan buyuk mutafakkur shoiri Xo'ja Hofiz Shirozining munu misralarini o'qidi. Maybag'ur mushab bisuzu otash andar ka'bazan sokini butxona boshu mardum arzori makun. Haq. Mana mushundoq dil azorliq hokim bo'lgan zamonda bir necha yil tajib bo'lganligim vajidan o'zimni Xudoy taolaning oldida gunohkor hisoblayman. Sabr qilsizlar, xo'jam. Biz mushundoq zamonda yashab o'tibdimizki, to'rt tomningmi gap to'shaydigan quliqi, gap to'shaydigan og'zi bo'lib kelyotidi. O'zlarini aysizlar. Chingon xo'jamga yaxshi niyat bilan qilgan nasihatlar badaliga har qitim o'zlari ozor yeb kelyotdilar. Aytganlari haq. Shayx Sa'di hazratlari har kimki bir xudbinga nasihat aytar, u kishining o'zi bir nasihatchiga muhtojdir degan. Shu vajdanmo tarkivatan qilib Baytul Haram tavobiga ketay dedim. Xudoga shukr, bu talabimmo ijobat bo'lib qoldi. Jobduqin tussa, burunroq yo'lga chiqay deyman. Noshirvan Tayji g'amkin bir ohangda Alisher Navoiyning munu misralarini o'qishga boshladi. Junun vodisiga moyil ko'rarman joni zorimni. Tilarman bir yo'li buzmoq buzilgan ro'zg'orimni. Palak bidodidan garchi bu kun xoki g'ubar oldum. Tilarman topmag'ayla tutiyoliqqa g'uborimni. Demang Qaysari azim atkun, manga yo'q ixtiyor og'ir. Qazo ilkiga bermishman inoni ixtiyorimni. Shu arada Noshirvan Tayjining xos oshpizi ko'z soqol Ismoil Parrash ijozat so'rab kirdida, ta'zimbaycha keltirib tushlik tomoq tayyor bo'lganligini ma'lum qildi. Noshirvan Tayji uningga muloyim qarab, "Dostxonni mush yerga akirang, qo'zg'ilib yurmayli." Ondan No'ruz Tamullaga mundaq dedi: "Mana bu kishi o'zlariga ma'lum, qumulg'an musofir. Bu yerda hech nimasi yo'q. O'zi bek yavaş, halal odam. O'z qerindishimda ko'raman. 10 necha yildan buyon mushu kishining qo'lidan g'izo yeb kelyapman. Endi haram safarimdimi, uni o'zimga hamroh qilib olay da'votaman." To'limi obdan xiyol qildilar. Buning savobi 10 qitim haj qilgandimmi afzalroq bo'ladi. Ilohim, murod maqsadlari hosil bo'lg'ay. Yeydigan rizqimiz bo'lsa, billa yinib kelamiz. Bo'lmasa ishkimiz Janobi Rasulullohning muborak oyog'i ostida billa yotamiz. Oshpaz eshik orqasida bu gaplarni tinglab turib, birdila chiroyi g'alati bo'lib ketdi. Put qo'llarining xemirdek yumshab ketayotganligini sezdi. Ko'zlariga yosh o'lishib, nafsi bo'g'ilishga boshladi. Ig'ir kasaldan yangi qo'qqan kishidek putlarini orom so'rab, oshxona tarafga ketdi. Shu arada xizmatchi bola Abduvi chilabchi akirib, No'ruz Tamulla bilan Noshirvan Tayjining qo'liga suv berdi. Shiraga dostxon selib chiqib ketdi. Oshpaz qirg'ovul go'shi besilgan poloni dostxonga qo'yib yonmoqchi bo'lganda, Noshirvan Tayji: "Bah, nima degan mazalik turaydi? Qani, go'shni o'zingiz parchalab qo'ying. Pichoq yo'qmi-te? Mana pichoq." deb sadab sopliq qalamtirashni uzatdi. Oshpaz go'shni parchalayotganda Noshirvan Tayji uning qo'llarining o'ptali titrayotganligini sezib, "Hey, sizga nima bo'ldi? Chiroyingiz g'alati bo'lib, qo'llaringiz titraydi-ku."
Oshpaz aloqsada bo'lgan holda pichoqni dasturxonga qo'yib, eshik tarafga burildi-yu, yana orqaga yinib, asabiylik bilan tovoqni ko'tarib, uydan ishga chiqib ketmoqchi bo'ldi. Biroq bu so'g'iga putlashib yiqildi. Chini tovoq parcha-parcha bo'lib ketdi. Hong-tong bo'lib qolgan Teji bilan Nuriz Damulla yerga chizilgan go'sht parchalari orasida yiliqa ola mushukning shinida qaytib yotganligini ko'rib, o'rinlaridan dast qo'pishdi. Xizmatchi bola ahvoldan xabar tepib, darhol ichkirgi hovlidan Nushirvan Tejining o'g'illarini qichqirib chiqdi. Oila a'zolarining hammasi patparaq bo'lib ketdi. Tejining cho'ng o'g'li Oxunbek darg'azab bo'lib oshpazni izlaydi. Oxiri uni o'tinxonadan tepishdi. U tishlari kirishgan, put-qo'llari tortishgan holda qaytib qolgan. Osmonga qarab qolgan nursiz ko'zlaridan chekisiga oqqan yoshlari shu paytda to'xtab qolgan edi. Mushtumlari mahkam turilgan bo'lib, o'ng olqinida qandoqdir bir narsaning borligi bilinib turadi. Oxunbay ming tasdiqda uning barmoqlarini qayirib olqinini ochganda, hammaning ko'zi kichikkina bir qora shisha qutiga tushdi. Dal shu chaqda ot tuyoqlari bilan na pichoqlarining taraqlishi anglanib, qoziba xo'ja bilan Turshab tug'bigi darvozadan oldirash kirib keldi. Sirtda bir necha navkarning gavdasi ko'rindi. Ular Shah Maqsud nomidan Nushirvan Tejini o'rdiga chillab kelgan edi. Temir xalpi bilan qora bo'siqlar bir necha yuz qo'raliq marganni taqa boshlab ketgandan buyon Vang ordisi bilan hukumat va harbiy mahkamalar xuddi cho'g'ilib ketgan cho'miga uvisiga o'xshab qolgan edi. Ordi bilan ambal va shatay yomullar orasida birdam otliqlar, birdam marta yoki pochtaga o'ltirgan bek amaldorlar xuddi bobkarning mulkisidek qatnaydi. Hammasining qapoqlari turk, ovozlari bo'g'iq edi. Tog'dan qochib kelgan do'rg'ular bilan o'rdidan avatilgan oyg'oqchilarning har kuni degudek elib keladigan xabarlari ularni aloqsada qilib o'tadi. Nomu surgun qilingan gunohkorlar zanjir kishanlarni chiqib, zindonlarni buzib, Vangning yilqillaridagi eng yaxshi otlarga minib, Temirning atrofiga to'plashib o'tibdi. 12 tog'ning hammasi degudek qo'zg'ilib ketibdi. Ba'zi do'rg'ularmi Temir tarafga o'tib ketibdi. Hatta xotin qizlarni qo'llariga tayoq to'qmoq elib, isyonchilarga qo'shilayotgandik. Bu isyonchilar qo'rayda to'planib, Temirni o'zlariga sartor qilib, xalpa deb atapdidik. Endi Temir xalpa isyonchilarni boshlab, Qumul shahriga bostirib kelgudik. Va hokazolar. Bu xabarlarning har biri Shah Maqsud bilan hukumat amaldorlarining qo'liqiga xuddi dahshatli guldirmomidek anglanadi. Endi qattiq chaqmoq bilan qora yomg'irdan keyin ajoyib bir sal kelib, olamni ma'lum qilib o'tadiganidek sezilmoqda edi. Shu vajidan bir qancha qaytimqi jiddiy yig'ilishda Shah Maqsud bilan Ambal Bayvincho taqda darhol cherik chiqarib, qo'zg'alonchilarni vaqtida besiq turishni talab qiladi. Datay bo'lsa, "Nadiki tayyor kerak. Bir zaman tayyorlik qilmay, so'qish qilib bo'lmaydi", deb turib oladi. Oxiri urush tayyorligini qilib olish uchun hozircha elchi avatib gaplashib turaylik degan qarorga kelishdi. Shu qarorga binoan Qumul mo'tavarlaridan Uvays Atlam, Ro'zi xo'ja, Ma'oxun va Hasan bola hojini elchilikka chiqarmoqchi bo'lishdi. Jivakkani kelgan ko'zi soqol Hasan bola hoji asli otishdan bo'lib, Qumulga yerlashib tijorat ishlarida Shah Maqsud bilan shirkatchilik qiladi. Uning ustiga xayr saxovatda himmatkorligi, o'zining kichik fe'l, tadbirlik va to'g'ri so'zlikligi bilan jamoat orasida yuqori obro'ga ega edi. Shah Maqsud va uning beylarimi bir muncha ishlarda uningga yo'l qo'yadi. Shu vajidan u Shah Maqsuddan tap tortmayla mundoq dedi: "Bizdakladan, onimizning borganidan, Noshirvan Tejidek bir kishining borgani afzal. O kishi tejilikdan azil qilingan bilan Qumul xalqi hazratlaridan qasida o kishini otsidek ko'radi." Bu fikr Shah Maqsudga albatta yoqmadi.
Hoshir tayji bilan Qoziba xo'jaga bo'lsa, yuziga urilgan bir kachotdek tuyuldi. Biroq Ombol bilan Shatay Hasan bola hojining fikrini darhol quvvatladi. Shah Maqsud: "Ola mushikim, qora mushikim, chashqan tutgan obdan mushikim deb, Tömürni gapga kirgizib bersili bo'lmadimi?" degan o'yga kelib, Noshirvan tayjini g'oyibidan elchilarga boshliq qilib tayinladi va uni o'rniga chillab kelishga Qoziba xo'ja bilan Tursha Tug'begini avatgan edi. Ular Noshirvan tayjining o'rdisiga kirish bilan yiliqi oshpaz saqasiga duch kelib, un-tinsiz turib qoldi. Endi boyiqi voqeaga kelsak, Oxunbay oshpazning olqinidagi yiliqi qora shishini ovoylab elib Noshirvan tayjiga uzatdi. Noshirvan tayji tani oralash bir g'amkinlik bilan: "Buni Qozibek xo'jaga bersila balam. Quruq shishi bo'lsinmi, xazinaga opirib, o'z joyiga qo'yib qo'ysin." Shu arada Noshirvan tayjining kenji o'g'li Kichikbay bilan xizmatchi bola chini tovoqning sunuqlariga qo'shib, boyiqi polo bilan ona mushukning o'ligini axlat qochista akilib o'tirg'a qo'ydi. Qoziba xo'ja bilan Tug'begi bir-biriga parishon qarshi bilib, o'ylidan chiqib ketdi. "Balam Oxunbay, safar jabduqini tezlatinglar. Bu yurtdan chaqqanroq ketmasak bo'lmag'idak." "Ya Rabbi, bu qandoq zamon bo'lib ketdi? Agarcha podshoh qilsa yomonlik, nechib bo'lg'ay ra'iyatda omonlik." Keyin Shah Maqsud ahvolni uqib, Hoshir tayjiga olib qo'ydi-da, "Bak oldirab ketibsiz", deb pichirladi. Shuningdan 2 kun keyin elchi chiqadiganligini xabar qilish uchun 3 otliq choparman oq bayroqlarini tayyorlab, Temir xalqining qarorgohi Qo'rayga mangdi. Ularning keynidan Shah Maqsudning maxsus maktubini elib, Uvays A'lam boshchiligidagi elchilarmu yo'lga chiqdi. Guruch, meva-cheva, qand, gaslima, kiyim-kechak va o'tik qatorliq sovg'atlar besilgan 3 cho'ng harbomu ular bilan tangla shahardan qo'zg'alib mangdi. Temir xalpa ahvoldan xabardor bo'lgandan keyin Qori Bo'suq, Saypung To'xti, Eli Palgan, Niyoz Palgan, Saparqul va Nurul Bo'y boshliq hamrohlari bilan kengashib, elchilarni qandoq kutib olish, qandoq javob berish to'g'risida bir qarorga kelib olishdi. Elchilar Shah Maqsudning buyrug'iga binoan orada ishga qo'nib, oldirmay yetib kelishdi. Temir xalpilar ularni tog' bag'riga joylashgan bog'liq ho'yliga o'rinlashtirdi va semiz qo'ylarni so'yib, o'tdan mehmon qildi. Bu ho'ylar 1 yil burun Vangning g'azabiga uchrab, oxiri kasal bilan vafot bo'lgan Imin Qo'rmonning o'ylisi edi. Hozirlikda bo'lsa, qo'zg'alonchilarning vaqtliq bargohi bo'lib qolgan. Atsi suhbat boshlanganda Uvays A'lam Shah Maqsudning xatini Temir xalpiga berib o'tib, "O'zim o'qib beraymi?" Temir xalpa miqada kulib qo'ydi. "Rahmat taqsir. Xudoy taolo o'zlariga bergan ko'zni bizdanmi ayimabdi ekan", deb lipopni echishga boshladi. Hasan bola hoji Uvays A'lamning bu qiliqsizligidan ranjib, "O'zingni archaqlasang, o'zgini shirchaqla" debdi ekan. Endi xo'p bo'ldi, deb o'ylab ta'tir qarab oldi. Temir xalpa xatni dona-dona qilib o'z hamrohlariga unliq qilib o'qib berdi. Xat hech qanday takallufsiz, "Shah Maqsud chingvangdan Temir boshliq puhralarimga" deb boshlangan edi. Xatning butun mazmuni: "Qur'onni topshirsanglar, sizlarni afv qilaman. Yana burunqidek tirikchilik yo'lini beraman. Temir va uning muhim hamrohlariga munosib mansabmi berilishi mumkin. Mubada Qur'onni yaxshilik topshirmasanglar, mendan ranjimanglar" deganga o'xshash gaplardan iborat edi. "Bizni yana qandoq ranjitkidak o'rtas?" dedi Qori Bo'suq o'rnidan dast turib. "Oxunom, yo'l ochiq. Odamlarni boshlab, uylarga ravon bo'lsalar. Bu nima degan gapdi endi? Odamni masxara qilgandek." "Sabr qil, ukam. Oxunimda nima gunoh? Shundoq, elchiga o'lim yo'q. Bu oxun bolam yoshlik qilyotidi. Osmonga tushkursang yuzingga tushar deb, podshohlik bilan zidlashmoq yaxshi ish emas.
Chingan G'ojam yurtning otisi. Apu qilaman degandan keyin apu qiladi. O'q izidan yanmas, podshoh lavzidan degan gap emasmi? Podshohning amri vojib. O'tgan ish surishti qilinmaydi. Shuninggacha jim o'ltirgan Hasan bola hoji mundaq dedi. Temiraxon, qo'mol kichikka. Tirikchilik qilish oson emas. El yurt tinchlikni xohlaydi. Biz bir-birimizga tig'tanglab, ola to'plan chiqarsak, yurtning tinchligi buzilib, parakendishlik bo'lib ketamikin. Rasitulloh hojim. El yurtga tinchlik kerak. O'zlarining to'qqizlari tal, mushkullari hal, qo'rsaqlari to'q, g'amlari yo'q. O'zlari albatta mushundoq tinch ham bo'lishini xohlaydilar. Biroq puhroning qo'rsaqi to'q, ortiq g'imi yo'q bo'ladigan bo'lsa, nemishqa tinchlikni xohlamizsan? Xudovandi keram o'z bandalariga zamonning oxirida qiyomatni birlik qitim ko'rishni iroda qilgan bo'lsa, biz kambag'allar qiyomatni kunda ming qitim ko'ryapmiz. Xudovandi keram gunohkor bandalariga dozoq azobini o'lgandan keyin ko'rsatishni iroda qilgan bo'lsa, begunoh kambag'allar tirik turibla dozoq azobini ko'ryapmiz. Sizlarchi tinchlikni buzayotgan kimkan? Bizmi yoki Shomasmi? Hammasi Allohning irodasi. Taqdirsiz qil tavrimas. Xo'p, hammasi Allohning irodasi bo'lsa, necha yuz tal miltiqqa ega bo'lganimizmi Allohning irodasi? Endi Shomasning adibini berdig'imizmi Allohning irodasi? Unda emasmi ya? Ish o'tdi. Xishqilipidan chiqdi. Endi Shomas bizdan yaroqni olaman deb ham xiyol qilmasin. Gap shu. Mubada qo'limizda mushu yaroqlar bo'lmagan bo'lsa, har qaysilari bizning oldimizga 3 harbi sovuq salom bilan kelmas edilar. Biz puhrolarni odam qatorida ko'rmaydigan Chingan G'ojam hazratlari shuncha javob bizga maktub yozmas edi. Jinimizmi yaroq, qinimizmi yaroq. Necha zamonlardan buyon Van G'ojilar mushu ko'say bilan elni qo'rqitib, bo'yniga minib kelgan bo'lsa, endi bizmi mushu ko'say bilan zanjir kishilar chiqib, o'zimizni zulmdan qutuldiramiz. Temiraxon, islom shariatida musulmonning qinini to'kmaklik harom, gunohi kabir deyilgan. Qo'yma obdan dedilar. Musulmonning qinini to'kmaklik gunohi kabir bo'lgan bo'lsa, o'zlari aqli mahnun bo'lgandan keyin hammadan avval Shomastvonni qattiq jazoga tortilib bo'lmamdi. Torpaq yig'iliqida qo'lida bir tal to'mirning sunuqimi yo'q begunoh musulmonlarning qinini Shomas to'kkan emasmidi? Uyning ichi jimjitlikqa cho'mdi. Birdandan keyin Uvays aqlam salisini tuzib turib mundaq dedi. Temiraxon, mubada yaroqni bermay turib olsalar, bu ishqa Bejin xallashganlar qo'l tiqib qolarmikan? O chaqda. Xayr. Xudoy taolo undaq kunlarni harom qilg'ay. Nima da'vatlar xonim? Bejinxon allaqachon molla qaytib ketdi. Mubada Shomaksu torpaq yig'liqiga o'xshash, ya'ni cheriklarni chillab kelsa, unimi ko'ramiz. Bejinxon allaqachon molla qaytib ketdi degan gapni anglab, Uvays aqlamning badani so'g'uq suv sepilgandek shirkilib ketdi. Abla, bu rost gap o'xshamamdi. Shahardimi shu gap, tog'dimi shu gap? Mubada Bejinxon rostla molla qaytib ketgan bo'lsa, Chingan G'ojamning holi nima bo'la? O chaqda men kimning himoyasiga sig'inaman? deb o'ylab qoldi u. Bir oz jimliqdan keyin Hasan bola hoji Uvays aqlamga qarab mundaq dedi. Axunam, so eriqda gap qilibdi deb, Temiraxonlarning gapi qilib qo'ygandek chiqyotdi. İzzetimiz bilan asta yansaq bo'larmikin? Shu arada sirtdagi varang-churunglar ulg'ayib, o'q xaltasini attiq qilib bog'lab, nurisiga miltiq esib olgan Amonqul erkin qadam tashlab uyga kirdi. Temir aka, biznikilar seni bu yoqqa chiqsin. Shomaxsud nima deb elchi chiqiribdi? Xalpam nima deb javob aytibdi? Anglab boqayli da'vatidi. Bu obdan gap bo'pti. Qani, yursilar mehmonlar. Har qaysilarini xalqmi ko'gay? O'yla va bog' odamlar bilan liq to'lgan edi. Dushalqiliq miltiqlar bilan qilish nayzlarining ushlari bosh Atiyos optiqning nurida vol-vol qilib ko'zni chaqnatdi.
taş aralashtirilib so'qilgan pakar so'qma qo'riqlar bilan qeyri o'rik daraxtlarining shoxlarini ushshaq bolalar xuddi qor qog'idek qoplab ketgan edi. Taş topu bilan qo'pirilgan palampayning yenida neyzi tutgan bir to'p xotin qizlar gung'ur-mung'ur qilib turadi. Ularning orasida quloqchi bilan kolti juvi kiyib, belini mahkam bog'lab olgan oy qizmi bor edi. Agar ikki tal sumbul chechi bilan oldiran ko'ngligi bo'lmasa, uni har qanday kishi ajab kelishgan o'g'il bola ekan deb qoladi. Temir xalplar uydan chiqish bilan hammasining diqqati ularga burildi. O'tdak yenib, o'ziga tikilib turgan yuzigan ko'zlarni ko'rib, Uvays a'lam boshliq elchilarining rangi tomdak tatirib ketdi. Faqat Hasan bola hoji shalong burtlarini silab, beparvolik bilan kulimsirab turadi. Temir xalpa: "Qarindoshlar, bu kishilar shahardan chiqqan elchilar bo'ladi. Tonib qilinglar," deb ularni bir-birlab tanishtirishga boshladi. Hasan bola hojiga kelganda: "Toniymiz. Hajim bizning yurtlarimiz chiqqan," deyishdi ba'zilar. Bu elchilar nima deb chiqibdi? Shamaqsning xatini ochibdi. Mana xat. Qoral yarog'ni beringlar debdi. Sizlar nima dedinglar? Biz kuchiyasi olsin dedik. Bu javobdan hamma odam rozi bo'lganligini bildirishdi. Temir aka, Shamaqsga sizlarni xat beramsizlar? Bermaychi. Andaq bo'lsa, men bir nazm aytaymi? Ayta. Qasim qiziq palampayning birinchi bosqichiga chiqib olib, kigiz qalpiqini sal ko'tarib qo'ydi-da: "Chingan g'ojam xat berdi. Junjanglarni bersin deb. Temir xalpam xat berdi." Debla to'xtab qoldi. Oyg'ini aytmamsan. Sat bo'lamikin? Nima sat bo'ladi? Aytma. Amsa beshig'i ulab aytay. Temir xalpam xat berdi. Palan nimamni olsin deb. To'p ichida qattiq kulki ko'tarildi. Xotin qizlar qo'llari bilan yuzini yepib oldi. "Ey shayton! Shundoq sat gapnimi qilindi kishi?" Elchilar uyga kirib ketayotganda Hasan bola hoji temir xalplarga qarab mundoq dedi: "Ishq oldida talla, shox-shoxida marjalla, qoray degan yurtlarda gap chikan o'g'al balla." Uvays a'lamdan boshqalarning hammasi kulib ketdi. Kechqurun qo'zg'olon rahbarlari orasida yilqi 3 chorva sovg'atni elish olmaslik masalasida ixtilof chiqib qoldi. Temir xalpa qat'iy olmaslikni tashabbus qildi. Qarabuz bilan Saypun to'xti: "To'ngizdan bir tortishkini yulg'inimiz yulg'an," deb elish tarafdori bo'ldi. Qolganlarmi bu fikrni quvvatladi. Axir temir xalpimi har bir qo'zg'olonchining ehtiyojiga qarab bo'lib berish sharti bilan ma'qul bo'ldi. Ammo o'zi hech nima olmaslikni bildirdi. Atsi elchilar uzash oldida Hasan bola hoji temir xalpiga qarab: "Bizning mollarimiz tinch aman tura. Shamaqs bilan uning baglaridan boshqa hech kimning miliga tegmaymiz." Elchilar uzoq bo'lgandan keyin temir xalpa xalqqa mundoq dedi: "Qarindoshlar, endi Shamaqs bizga harva-harvada sovg'a emas, cherik chiqirdi. Jang o'yin emas. O'ynab yurib jaran ovlashma emas. Jaranni to'ydirmay etib olamiz. Sug'urnimi aldab yurib so'qib olamiz. Quturgan iyiq itilib kelsichi. Bir o'qda o'lsigo xo'p. Bo'lmasa shundoq. Buningga o'g'il bolaning o'g'il bolasi kerak. Men yana bir martam aytay. Kunda ming o'lib yurgandan dushman bilan jang qilib bir o'lga yaxshi deydigan erlar bosqasin. O'limdan qo'rqadiganlarga ruxsat." Taraf-tarafdan anglangan ovozlar g'o'lning ichini zilzilaga keltirdi. "Ishdan qo'rqqan gadoy bo'lmabdi. Jandan kashmigicha jamanga yetmak yo'q. Batur bir o'lidi, qo'rqqan ming o'lidi. Shu gap so'zidan Arslan o'zidan qaytmas. Ya o'lim, ya ko'rim." To'g'ri. Ya o'lim, ya ko'rim.
Bizning ishimiz haq. Haq adolat uchun o'lsakmi armonimiz yo'q. Zulm, haqorat, tengsizlikni sabr qilib bosh egib turishning o'zi gunoh. Bizning xalqimiz azaldan zulm, haqoratga tan bermaydigan botur xalq. İnşallah biz cho'qim nusrat qoznimiz. Qiynalsa, qilichinlarni obdan bilib, jangga tayyorlaninglar. 13-bob. Mardni maydonda sina. Hayot men uchun hammadan qimmat. Hayotdanmi qimmatdir muhabbat. Va lekin kechiman har ikkilisidan erkinlik, ozodlik uchun men faqat. Vengriya xalqining demokratik inqilobiy shoiri Pitofi. Ikki qurolliq yigit egarga qanqir o'ltirib olib, qisiq parang bilan asta kelyotdi. Ular shunchalik yaqin mengashadiki, uzangillari bir-biriga tegib, pat-patli jiranglab ketadi. Qari to'riqi mengani Amonqul bo'lib, jada qoshqig'i mengani Rosi degan yigit edi. Burutlari amdili xat tartgan bu bug'doy o'nglik yigitning kishilar nemishqidir Rajipala deb atishadi. U aslida Idir degan tog'dan askarlikka tutilgan va hiliqi kuni To'mir qalbiga agishib qo'rayga kelgan yigitlarning biri edi. Shuningdan buyon Raji bilan Amonqul o'tirsida bara-bara yaqinlik boshlanib, ular xuddi ko'ni do'stlardek samimiy mungdashadigan bo'lib ketgan edi. Bugunmi o'zlariga topshirilgan 10 necha yigitga narganlik san'atidan ba'zi narsalarni o'rgatib bo'lib, ana shunda qolmon qilg'ach oldingi safga ketib o'tadi. Ma'lum bo'ldiki, Raji bolaning Gulqiz degan so'ygini bo'lgan ekan. U Idir bo'yicha eng go'zal bir qiz bo'lib, hammaning ko'zi tushar ekan. Ular mushu o'tgan kuzdan to'y qilmoqchi bo'lib turganda, Shah Maqsudga qiz tanlab yurgan ablaqlar Idirga kelib qopdi. U qizni qo'lga tushirolmay yurgan raqiblarning biri ularga qizning ajoyib chiroyliligini aytib qo'yibdi. Hurmatli radio anglovchilar, yozuvchi Abdurahim O'tkirning o'z nomli tarixiy romanini bugun mushu yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Xudoy taolodan xomushqa insof tavfiq tilaylik. Bu ba'zi yomonlik qilaman desa, jazosini Xudoyim bersin. Qo'ray degan tosh ekan, To'mir xalpa bosh ekan. Ajabmi, o'lib ketdi. Raji bola yosh ekan. Voy, yer yutqir, ehiga o'tiribsan-ku. Meni rasvoyi onam qilgan bo'ldim.